Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Rahmon Rustam. Bugun an'anaviy video bo'ladi. Demak, sog'liq haqida ham o'ylashimiz kerak. Bugun kelib o'zim hijama qildirmoqchiman. Boshlarimni hijama qildirmoqchiman. Hamma-hammasini o'zingizlar ko'rasizlar. Hozirgi kunda Sankt-Peterburg shahridamiz. Ko'rib turibsizlar, Dumskaya ulitsa 5 drop 22 da. Bu Nevskiy prospekt metro. Hozir ichkariga kiramiz. Qanaqa qilib hijama qilishni men sizlarga ko'rsataman. Elmir opa hammasini tushuntirib beradi. Shu bilan bir qatorda do'stlar, men tarafdan skidka olamiz sizlar uchun ham. Agar kim hijama qildirmoqchi bo'lsa, bemalol skidka oladi. Ketdik bo'lmasa. Dostlar bana kırbam geldik. Yangi joy. Hozir hammasini men sizlarga podrobniy ko'rsataman, tushuntiraman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'li. Yangi joy bilan tabriklayman birinchi o'rinda. Bu sentrda. Peterni sertsa. Sertsa. Peterda qo'q kindigida markazida desak ham bo'ladi. Yevropa birinchi siz o'zingizni tanishtiring. Kimsiz, qayerdansiz, Peterda nima ish bilan shug'ullanasiz? Assalomu alaykum. Men Kamalova Elmira. Xalq tabobatiga biz o'rgatamiz. Xalq tabobati bilan shug'ullanamiz. Xalq tabobati orqali odamlarni davolaymiz. Aha. Hozir mana shu yerda savol beradi, qarang. Men sizga telefon qildim, Elmira opa, o'zgina qanaqadir lenivman, qanaqadir hamma narsa neto, chunki charchaganman ko'p narsadan. Shuning uchun bir hijama qildirsam deb keldim-da o'zingizga. Shu hijama masalasini odamlarga podrobniy tushuntirib bersangiz, nima bu? Hijama orqali qanday davolanadi? Mana shular haqida bir qisqacha o'zingiz tushuntirib o'tsangiz. Hijama birinchi o'rinda bu sunnat. Bizni har bir organni ta'minlab turgan vitaminlar bilan mikroelementlardan bu bizni qonimiz. Qonimiz. Eski kletkalarni yangiga almashtirib turadi, aralashtirib turadi. Qonimizning sostavi yaxshi bo'lsa, biz doim sog'lom yuramiz. Lekin qon, mana bizning motorimiz, yuragi, yurak motor качаydi qonni. Qonni качаydi. И каждый раз удар bo'lganda shu qonni aylantirish kerak. И представляете, biz har safar siqilganimizda bizning tomirlarimiz ham qisiladi. И qisilib shu shaklda qoladi. Biz qancha xursand bo'lsak, bizning tomirlarimiz kengayadi. Qon yurishi yaxshi bo'ladi, yengillashadi. И organlarga yetarlicha ta'minlab bera oladi yurak, bizning motor qonni. То есть miyaga, почкага, печень. И получается, biz yomon fikrlar bilan qonni sostavi birinchi o'rinda bizni yomon fikrlashimizdan, ovqatimizda har xil konservantlar bo'lsa, ichgan suvimizda agar zararlangan bo'lsa, и voda, еда, kislorod juda ko'p gaz bo'lsa, bizning qonimizning sostavi buziladi. Shuning uchun biz qonimizni tozalab turgan sayin biz sog'lomlashaveramiz. Organlarga yetib boradi. Питание, nervlar o'zini ozg'ina oladi и odam ko'p kasallikni oldini olib sog'lom yuradi. Hijama demak qonni tozalash. Qon tozalash, ha. Qonni tozalash. Odam полностью это, ну, eng katta sistemasi это сердечно-сосудистая система odamda da. Shu можно даже сказать, мажо халық табобатыда бір сөз бар. Человек это сосуд. Сосуд идиш. Чем наполнен, то и выдаёт, да? И бізні Авиценна, Абу Али ибн Сина халық табобатына самый, ну, как светило народной медицины, у айткен докторда против болезни үшта оружие бор, үш құралы бор. Біріншісі сөз. Даже сөз білем, адамға ярдам берсе болады. Тоғыры сөзлерін топып, мұнда оласақ болады. Агер сөз ярдам бермей апкен болса, икеншісі хамы өсімліклер. То есть табиғи өсімліклер. Табиғи, гиохлар. Гиохлар білен адамны даволаса болады. Енді шу икелесі ям ярдам бермеген болса, шында лез береген. То есть адамны кесіп, қонын алып ташасақ, организм 2 күн ішінде яңа қон
алып келеді. А, вырабатывает қалады, да? Да. Орныға қояды. Түсінікті. Например, біз 200 грамм алдық, оны орныға 325 грамм келеді. Даже кімде анемиясы болса, қоны кемлер болса, қоны көпаяды. Көпаяды. Оларға полезно даже. Көп адам сұрайды да, мені қоным кем, болады ма, жоқ ма деп. Хамаға полезно хаджама. Хаджамада вообще противопоказания жоқ. Fakat 65 yaştan tepası bolsa, biz şularga endi kamroq qo'yib, zuluk qo'yib, yengillashtirib patom qo'yamiz. A tak protsipokazaniya hajomida yo'q. Tushunarli. Hozir menda qarang qanaqa, men liniyviman, dangasaman hozir. I ish ko'p bo'lgan payt perigorel deydi-ku o'zgina. Ishdan уже charchadim. Bunda qanaqa hijoma olsak bo'ladi? Onun uchun biz endi sizda просто tashvish ko'p. Ha, tashvish ko'p, o'n deb aytdim. Ha, tashvish ko'p i всё на ваших плечах. Bizga plechi надо ваши освободить. Mana optashaymiz qonlarni i boshqa qon aylantirib olishimiz kerak. Boshingizdan ham hijomani olsak, 3-chi chast mozga отвечает за память, перезагрузка. Ага. Перезагрузка qilamiz. Demak, boshdan ham hozir qon qo'yamiz. Do'stlar, men bir marta hali boshimdan hijom olmaganman. Bugun birinchi marta bo'ladi. Ko'p odam so'raydi, nimaga boshdan olsa foydasi bor. Birinchi o'rinda davleniya, davleniya pasaytirish uchun. Ikkinchi migreny. Врачи yillar bo'yi davolasha olmaydi-da. Hijoma bitta hijoma bilan migren tuzalib ketadi. Ko'z kasalliklarini davolaydi, беспокойство, stress, odam uyqusizlik, 7 yil, 8 yil uxlamay yurgan odamlar bor. Ishonasizmi, shunaqa ham qiynalib ketgan miyasi. Потому что har bir informatsiyani miya обрабатывать qilish kerak. U dam olish kerak kechasi. Есть такие люди, которые не спят вообще. И hijoma bitta hijoma bilan shu vaproslar hammasi hal bo'lib ketadi. Можно сказать, это чудо, чудо Всевышнего bizga kelgan, bizga eng katta berilgan ne'mat. Biz shunaqa ham sunnat. Shuning uchun sunnat. Tushunarli. Assalomu alaykum. Mening ismim Egamova Gulnoza. Men shu yerda o'qidim, ustozim hamma narsani o'rgatdilar. Bir yildan buyon shu yerda ish faoliyatimni olib boryapman. Har doim, har kun, har xil odamlar bilan ishlashga to'g'ri keladi. Juda ham maroqli, ishim o'zimga yoqadi. Sizlar ham kelinglar, o'qishga o'qitamiz. Oldin мы тело обрабатываем. Tanani spirtlab, yaxshilab tozalaymiz. Keyin yog' surtib, uzoq massaj qilamiz. Просто borib qolishgan mana har xil o'qimagan insonlarga-da, ular og'ritib qo'rqitib qo'ygan bo'ladi. Hozirgi kunda nechta shogirdingiz bor? Oy, uzr sanoqsiz, bilasizmi? Потому что онлайн ko'payib ketdi. Shogirdlar juda ko'p. Ha, почти O'zbekiston har bir shahrida bizning shogirdlar ochib ishlashyapti. И shunaqa Hozir nima qilyapsiz? Hozir massaj qilib qonlarni yurg'izib olamiz. Чтобы qotgan qonlar yaxshiroq chiqish uchun. Boshqa ochamiz kanal, чтобы yaxshi qon aylansin. Bismillahirrohmanirrohim. Og'rimayaptimi? Vaqtcha og'riyapti. To'g'ri qilingan hijomida og'rimaydi. Qo'rqmasdan qolmaydi. Bizam qolmaydi, ha. Shu to'g'ri ham kesish kerak deydi-ku, shu. Da, bizga kelishadi, shunaqa shiramlar bilan odamlar keladi. I hijoma yomon narsa ekan deb qo'rqib yurishadi-da. Aslida hijoma bu juda ham yaxshi. Xudoning bergan bizga ne'mati. Hozir ko'paygan muammo oilalarda bepushtlik. Mushkoye i zhenskaya bisplodiya. Uzim smela mogu skazat', chto hozir vobshche spetsialistman shu oblastida. Nechta odam keldi, xudoga shukur, mana obratnaya svyaz' berganlar, hammasi bola topgan. Да, обратная связь не чихты. Ну, а как она делается? Хаджама хлеб. Потому что бізда медицинада опущение
matık yok da diagnoz. Не проходимость труб дейшеді, лекен о аслыда опущениеден. Біз хаджома қылып, қонна айлантырып органымыздан кеген, о орнеге отырып легкость, то есть циркуляцияне яхшы қабарады. Зүлік қоямыз. Зүлік қойып, маткасыға зүлік қоямыз, внутривагинально, яичникларына даволемыз зүлік арқалы, щитовидкаларына даволап. Тез хомлодор болушы япты. Организм узын-узы тікілеш функциясы борда. O soğut keçki 10'dan ertelapki 5 keçe bu funksiyaya. Hazır indi xlorgik sizimden tozalab. Kıstalhindi degen antiseptik prirodnaya antibiyotik sepip koyamız. Чтобы одежда da kana kadar infekciya kırıp koymasın deyip. Обработки kılamız. Hozir endi asal surtyapmiz. Asal bilan vakuum qilamiz. Xudoga shukr hozir shunaqa qildikki, shu bizda hamma materiallar o'zimizda bor. Bizdan kelib olib ketishsa ham bo'ladi. Og'rimayapti tortsam? Не гидик, серьезно, я не люблю полон. Бу олишкера, хотя он келер. Манзел телефон рахам хамаз. Экран ярды көрәпсле, рахма допасыз гиян. Эмиропа доска көрәпа, бирден ма, деман үрге тасыз. Без да хаджама, ке ухшы келешәде, зүлүк Zülük bilem davalaşka okuşa gelişedi, nutriciologiya, masajlar örgatamız. İlk uprak hozu cüdeyen bizde küçüydü online okuş. Ha, online mi okuş bu? Ha, online okuş. Ne diyor ki offline'a kelip örgeniş, belki online'a mı örgenize böyle adı? Hocamadan aldım, обязательно biz masaj kovalışımız gerek. Движения должны быть спиралеобразные, зигзагообразные и прямые урыфакты. Кызартырып, яхшылап, конуйрғыз болышымыз керек. Кеген одамы кәтті кішегеге қарап, birinci, ilk beşinci toçkaya bankalar koyuşumuz gerek. Şu, emin birinci bilen ilk beşinci toçka hamma organlarda konu yurguz varış. Konu hareketlendirada. Что вы хотите? Просто для легкости? Для легкости. И если возможно, то... Хыджаманы общий тонус коймокчы болсак, көпрок біз енді елке қысымыға қоямыз. Потому что одам каждый день проблемаларына хархып решать қылып, ташвишларына көтарып жүріп, оғырлашып кетеді. Хыджама қылып, мұшакларына расслаблять, юмшатып, қонына юрғызгеннен кеген одамы көп. Безота қиган касалликлар ҳам чиқиб кетади. 4 йилдан бери шу ҳужома билан фақат Санкт-Петербургда шуғланяпмиз. Центрдан очканимизга 4 йил бўлди. А так, шу соҳада 11 йилдан бери ишлаяпман. Санкт-Петербургни центрида мана ҳозирги офисимиз жойлашган. Бу ерда биз ўқитамиз. Faqat hijoba bilan shug'ullanmaymiz, faqat odamlarni davolash bilan emas, o'qitish ham bor. Biz hijomaga o'qitamiz. Zulik bilan davolashga, nutritsiologiya fanlari bor. Massaj bilan davolaymiz. Также можно получить все процедуры. Bizda o'qib, diplom, sertifikatlar olib, bizni talabalarimiz O'zbekistonda, Rossiyaning hamma shaharlarida ishlab yurishibdi. Assalomu alaykum. Mani ismim Mavzuna Gafurova. Men tojikistonlik. Shu yerda 6 oydan beri ishlayapman, o'qiyapman. Elmira Kamalova bizga yaxshi o'rgatyapti. Mana odamlar bilan ishlayapmiz. Menga yoqadi ishim. Xudo xohlasa Tojikistonga borsam, o'zim bitta kabinet ochib ishlamoqchiman. Endi mana biz kasallik buqoq bo'yicha piyavka qo'yamiz. Bunun foydası katta. Dostlar, bana hozir yana diagnostika qilyapman, qo'rqinchli organizmni. Yo'q,
birinci sizden hozu hijama hakkında masadan skitke aksi oluşum gerek. bu zarur. Patpişikler için kanaka procent skitke buladı. 500 ruble. 500 ruble skitke. Özü hijama neç bul? Hijama 1,5 min, 2,5 min buluşu mümkün. 1,5 min spina. Plus nogi. Aha, to, da? Plus nogi. 500 ruble bizikilerde skitke. Dostlar 500 rubl sizlar uchun skidka, telefon raqamlar mana aynan Rustam Rahmonov tanimiz desanglar 500 rubl sizlarga skidka qilib beradi. Qilib berasiz, to'g'rimi? Yevropa o'zi nima qilyapmiz biz? Diagnostika ketyapti. Bu nima bu? Tushundiring. Bu kvantovoy magnitna rezonansni bioanalizator. Boshdan oyoq ichida qanaqa o'zgarishlar bor, hammasini shu kompyuterga chiqarib beradi shu apparat. Ha, da. Odamning qonida hamma informatsiya yozilgan. U agar sog'lom bo'lsa, amplituda колебаний молекул крови boshqacha bo'ladi. A если отклонение bo'lsa, qayerdadir tomirlar qisilgan, organlarga yetib bormayotgan mikromakroelementi, to o'zgarishlar hammasi shu apparat bizga chiqazib beradi. Aniqlab beradi. Aniqlab beradi. Klinikaga borib, vaqt ketkizib, kun ketkizib, necha kun ketadi analizlar topshirgan, vaqt ketadi. И ko'p pul ketadi odamlarda. A bu apparat shu UZI MRT analizlarini hammasini 5 minutda chiqarib beradi. Hammasini chiqarib beradi. Mana hozir gidete. Ekonomiya bo'lmaydi. 2 minut ushlab turibdi i hamma analizlarim tayyor, to'g'rimi? I qani manda nima ekan? Qoningiz juda quyuq. Quyuq. Suv ichim kerak ko'proq. Xolesterin yaxshi. Lipidi kamagan. Это защитный слой сосудов. Эластичность juda ham tomirlaringiz sung'oq, vitamin E ichib olishingiz kerak. Черепные нервы хамаса яхшы, кровоснабжение мозга яхшы, атеросклероз йок, тоза томырлар. Черепные нервы функции өзгәрмәгән, эмоциональный индекс яхшы, памяти зур. Хозу мана бізі кімдір көріптілікті онлайн өқымоқчы, үнчі нема қылыш керек? Онлайн связге чықады. Чу телефон номер орқалы? Чу номер орқалы. Bitta to'liq ma'lumotni beramiz. To'liq ma'lumot berasiz onlayn o'qish haqida. Tushunarli. Unga ham skidka bormi? Obязательно. Onlayn darslikka. Mayli. Skidka qilib berasiz. Skidka beraman. 10%. 10% da. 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 Do'stlar, 10% onlayn darslikka ham bemalol skidka bor sizlarga. Uning uchun nima qilasiz? Mana shu telefon nomerga telefon qilsanglar, Elmir Upani o'zi bilan bog'lanasizlar, polni sizlarga tushuntiradi. Masalan, kimdir Moskvadadir, kimdir vaqti O'zbekistondadir, yoki kimdir Turkiyadadir. Bemalol bog'lanasizlar, Telegram, WhatsApp hammasi bor. Hammasi bor. Telegram, WhatsApp orqali bog'lansangiz, ya'ni 10% skidkasi ham bor sizlarga. Onlayn obuchenie qilinglar, o'zingizlarning ishingizni bemalol boshlaysizlar, to'g'rimi? Da. Onlaynda ham уже diplom berik. Aha, diplom ham berasiz. Diplom, sertifikat obязательно. Berasiz. Biz beramiz. Hozir ko'rsataman. Bu sertifikat. Bu sertifikat. За то, что o'qishdi, tugatdi. A diplom? Diplom. Mana o'qing. Диплом дает право на ведение нового вида профессиональной деятельности. Ага. То есть, бу диплом билан, сіз спокойно очып ішле оласыз. Өзіңізді, мысалы, хиджама.кз очып ішле раз. Диплом. Бу диплом, хақы дозгіні малымуды берің, бу қанақа диплом? Біз институт здоровья, то есть, біз хақ табалбаты институтыда ішлемен преподаю. Россияда? Да. Ага. Біздің офис Московский проспект 131-да, лекін менге құлай центре. Центрда кабинет ачып, адамларны бу ердә өргәтәмен. Шу ердә прием бездә кабинеттә була. И онлайнам укып, дипломнарны. Да, институтныкы. Дипломны институттан килеп үзләре алышады. Юк, дипломны без адам төлөп кылдымы? Сразу институтка пул ябарабыз, улар таярлаш башлыйды. Ә мен укытаман. Шунда. Таяр булгандан кийин алып ке беришәде вручение дипломов. Tushunarli. Kim uzoqda? Pochtadan yuboryapti. Pochtadan yuboryapti. Mana diplom, o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Hammasi mochniy, chotki. I sertifikat ham beriladi onlayn o'qiganga ham diplom ham. Offline o'qiganga ham. Da. Tushunarli. Do'stlar, shuncha bonus, shuncha nima desam bo'ladi, bizdan har xil sizlar uchun yangiliklar. Так что shoshilib qo'yinglar, telefon raqamlar, manzil hammasini ekranlarda ko'ryapsiz. Yevropa, sizga katta rahmat. Birinchidan hijama uchun, ikkinchidan hamma analiz qilib berdingiz hamma narsani. И o'ylaymanki, yana kelaman bir haftadan keyin, yana bir tekshirib ko'rasiz. Xo'p, inshaalloh. Eng stabilni sport bo'lsin. Ta'min sizga rahmat kelganingiz. Rahmat. Sport kerak. Ha, sport kerak. Rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Xayr.